joriy va kelgusi haftada prezidentimiz faoliyatida qator xalqaro tadbirlar rejalashtirilgan davlatimiz rahbari 14-15 sentyabr kunlari tojikiston poytaxti dushanbe shahrida markaziy osiyo davlat rahbarlarining navbatdagi 5 maslahat uchrashuvi hamda orolni qutqarish xalqaro jamg'armasi sammitida ishtirok etadi shuningdek prezidentimiz keyingi haftada amerika qo'shma shtatlariga tashrif davomida birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining yet sakkizinchi sessiyasida nutq so'zlaydi davlatimiz rahbari ishtirokida kutilayotgan tadbirlar va ularning ahamiyati xususida o'zbekiston respublikasi prezidentining matbuot kotibi sherzod asadov ma'lumot beradi prezidentimiz davlat rahbari sifatidagi faoliyatlarining boshidanoq markaziy osiyoda do'stlik o'zaro ishonch va yaxshi qo'shnichilik muhitini mustahkamlashga ustuvor e'tibor qaratib kelmoqdalar aynan prezidentimiz tashabbuslari bilan mintaqa mamlakatlarining oliy darajadagi maslahat uchrashuvlarini doimiy o'tkazishdek mutlaqo yangi mexanizm yaratildi va bu mexanizm besh yil davomida samarali platformaga aylandi va har tomonlama dolzarb tasdiqlab bormoqda ushbu maslahat uchrashuvlari tufayli mintaqa davlatlari bir biriga ochildilar xalqlarimiz yanada yaqin bo'ldi minglab oilalar qardoshlik rishtalarini qayta tiklashdi barcha muammo va masalalarga o'zaro murosa asosida yechim topilmoqda savdo va sanoat kooperatsiyasi kuchayyapti odamlar va mablag'lar harakatlanishi uchun qulay sharoitlar paydo bo'ldi bir so'z bilan aytganda bugun markaziy osiyo mamlakatlari o'zini jahon hamjamiyatidagi yaxlit mintaqa sifatida namoyon qilib kelishmoqda va o'z o'rnini topishmoqda bularning barchasi davlatimiz rahbari 2017 yilda ilgari surgan tashabbuslarining inkor qilib bo'lmaydigan amaliy natijalaridandir markaziy osiyo mintaqasidagi siyosiy vaziyat va muhit tubdan ijobiy tomonga o'zgarganini xalqaro hamjamiyat ham ko'rib turibdi va e'tirof etib kelmoqda dushanbedagi bo'lajak beshinchi sammitda ham prezidentimiz qator muhim va dolzarb taklif va tashabbuslar bilan ishtirok etadilar mintaqada savdo iqtisodiy transport logistika yashil iqtisodiyot va energetika suv va ekologiya sohalarida hamkorlikni yanada mustahkamlash iqlim o'zgarishining salbiy oqibatlariga qarshi birgalikda kurashish kabi masalalar yuzasidan o'z nuqtai nazarini bayon etishlari kutilmoqda davlatimiz rahbari keyingi hafta amerika qo'shma shtatlariga jo'nab ketadilar nyu york shahrida birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasining yetmish sakkizinchi sessiyasi keyingi hafta o'z ishini boshlaydi sessiyaning yuqori darajadagi umumsiyosiy munozaralarida davlatimiz rahbari ham ishtirok etadilar va nutq so'zlaydilar prezidentimiz xalqaro hamjamiyatni nafaqat yurtimizdagi islohotlar jarayoni inson huquqlari ijtimoiy siyosiy modernizatsiya jarayonlarida erishilgan natijalar bilan tanishtiradilar balkim ham mintaqaviy ham global ahamiyatga ega qator muhim tashabbuslarni ilgari suradilar bundan tashqari demak o'zbekiston yetakchisi tashrif doirasida aqsh prezidentining taklifiga binoan o'tkaziladigan c besh plus bir formatdagi aqsh va markaziy osiyo davlatlari rahbarlarining uchrashuvida ham ishtirok etadilar bo'lajak c besh plus bir ya'ni markaziy osiyo plyus aqsh formati ilgari ham bo'lgan lekin bu uh, safargi uchrashuv oliy darajadagi ya'ni davlat rahbarlari da ishtirokidagi ilk sammitdir o'zbekiston va qardosh uh, qo'shnilarimiz birgalikda hamjihat va jips bo'lib harakat qilishi uh, tufayli markaziy osiyo yaxlit mintaqa global jarayonlarning faol ishtirokchisi sifatida uh, qabul qilinmoqda dunyoning yetakchi davlatlari markaziy osiyo bilan o'zaro uh, manfaatli hamkorlikni kuchaytirishga qiziqishi ortib bormoqda bu takror bo'lsa ham prezidentimiz taklif etgan mintaqaviy muloqot mexanizmining yorqin mahsullaridan va natijalaridan biri albatta